Uchlari berilgan nuqtalarda bo'lgan to'rtburchak chizish uchun quyidagi grafikka bosing. Ko'rib turgan bo'lsangiz, bizga to'rtta koordinata berilgan va biz mana shu to'rtta koordinatalarni koordinatalar tekisligida belgilab oladigan bo'lsak, biz siz bilan to'rtburchakni chizib olar ekanmiz. Demak, keling koordinatalarga birma-bir e'tiborimizni qaratib chiqamiz. Demak, bizda birinchi koordinata 8-0. Birinchi bo'lib mana bu 8 kelmoqda. Yodingizda tursin, har doim birinchi kelgan son bizda x o'qini bildiradi, ya'ni x o'qidagi qiymat qanchaligini ko'rsatadi. Ikkinchi kelgan son esa har doim y o'qidagi qiymatni ko'rsatadi. Demak, eslab qoling, birinchi kelgan son x o'qini, ikkinchi kelgan son esa y o'qini ko'rsatadi. Endi keling mana shu koordinatalarni nuqtalar orqali belgilab olamiz. Birinchi koordinataga e'tiboringizni qaratsangiz, 8-0, ya'ni x o'qida 8 da joylashgan ekan. Demak, mana biz koordinatalar boshida turibmiz va biz endi siz bilan 8 marta o'ngga yurishimiz kerak. Chunki x dagi qiymat 8, demak mana 8 marta o'ngga yurdik. Endi y dagi qiymatga e'tiborimizni qaratamiz. Ko'rib turgan bo'lsangiz, y dagi qiymat 0 ga teng, ya'ni y ning qiymati o'zgarmas ekan va bizdagi birinchi nuqta mana shu yerda joylashdi. Demak, 8-0. Endi keyingi nuqtaga e'tiborimizni qaratamiz. Demak, bu bizda 8-7 da joylashgan ekan. Demak, x o'qida 8 da joylashgan. Buning uchun biz siz bilan o'ng tomonga 8 marta yuramiz. Mana 8 da turibmiz. Hamda y o'qida 7 da joylashgan ekan. Bu musbat 7. Shuning uchun biz siz bilan 7 marta tepaga chiqamiz. 1 2 3 4 5 6 7. Demak, mana bizda ikkinchi nuqtani ham qo'yib oldik. To'rt burchakning bir tomoni paydo bo'ldi. Keyingi nuqta bizda 0-0 da joylashgan ekan, ya'ni x dagi qiymat ham y dagi qiymat ham 0 ga teng, ya'ni bu koordinatalarning boshi. Va oxirgi nuqtaga e'tiboringizni qaratadigan bo'lsangiz, u bizda 2-6 da joylashgan, ya'ni x dagi qiymat 2 ga hamda y dagi qiymat -6 ga teng ekan. -6 bizda manfiy son, shuning uchun biz pastga 6 marta tushamiz. Demak, ko'rib turgan bo'lsangiz, mana -6 va belgilab olamiz. Demak, 2-6 da joylashgan mana bu nuqta. Va agar mana bu uchlarni birlashtirib qo'yadigan bo'lsangiz, biz siz bilan to'rt burchakni chizib oldik. Umid qilamizki, siz koordinatalar tekisligida ko'p burchaklarni chizishni o'rganib oldingiz.